Bizni qirmizi xonadonidamiz. Bor. Bola bor. Qirmizi. Yo'q, qitirlashmas. Man ishga keldim. Sana kim? Ovom. Krupniga kelinglar, krupniga. Xafa bo'lish yo'q. Bu mani tarjimon. Esimga qaynaqa. Manga aytmasdan ishlar ekan. Man sani bitta bir o'zi ha. Basharasini buzib tashladi. Tamam endi bugun bizni qirmizi xonadonidamiz. Bizada syomka. Mana borlar. Mana bola bor. Bola bor. Tamam, bizda syomka. Keksa sog'lik uchun zarar. O'zi havo yo'q. Shunaqa gap. Qirmizi. Yo'q, qitirlashmas. Arslon baribir arslon. Pul qitirlash boshqacha oladi. Ketdik, kamera. Oxirigacha. Qitirlash. Nechi? 82-qism 22-epizod. Qitirlashni o'zi qolib ketibdi, uka hozir Sadullo ketib tushmasa qitirlaymiz. Keyin bu ketdi. Och qoldim, och qoldim. Gap qo'yinglar, och qoldim bo'ladi. Keyin jim o'tir, men o'zi kasalxonadan kelyapman dedingiz. Keyin ey to'xta, to'xta. Keyin Dilnozga o'ynaymiz bo'ldi. Qayerda yaxshimisan dedim. Yo'q, ha, o'shan och qoldim deganingizdan keyin. Ha, degandan keyin. Kasalxonadan Man kelyapman. butun badanimni his qilmayapman. Man qo'llarimni his qilmayapman. Man butun badanimni his qilmayapman. Ey, uzr so'raman, bola bo'l. Yaxshimisan? Urasiz. Mana bu menga aytmay. Buni nechi? Bugun серьезно bo'lasan-da. Bu man ishga keldim. Sana kim? O'rgatib ham qo'yaman. O'sha paytda bunday qildi, bilib qo'ydi. Man akalar, ikkalaga. Agar o'lsalar o'ldiraman. Ani gap aytsam bo'ladimi shu yerda? Hosil aka o'zingiz aytib yuboring bitta. Начали. To'xta, kirmanglar, kirmanglar aytganda to'xta. Ketdik. Tashqaridan o'zlarini eshityapsan, kelishyapti. Ketdik. Qo'shib qo'yib olgan. Arslon cho'chmanglar, men o'zim aytaman sizlarning kirishlaringizni. Arslonni qo'shib ketyapti. Arslon. Ayt. 82-22. Keldi otamni o'g'li. Keldi. Urib kelyapti, dirs dirs uryapti. Dirs dirs uryapti. O. Qilich akam ham shu yerda shekilli. Ketdik. Ketdik. Hey! Hey! Majnun. Majnun! Otamni o'g'illari. Keling. Abu xursand bu. Yaxshimisizlar? Kim buni bo'yab? Bola kirishga teplari past kirdingizlar, o'y. Sekin kirdingizlar. Yugurib, san sekinroq kirsang ham nima sanchi yugurib kirsa. Давай, ketdik, kirishdan olamiz endi. Ketdik. Romeo. Romeo. Majnun! Majnun! Shu yerdaman. Man shu yerdaman. Otamni o'g'illari. Keling, keling. Mana eshiklar bo'ldi. Qo'limga ichida tezroq sizlarni quchoqlay. Seni bir bag'rim bosaman. Odatda bu bo'ylab qo'yardi hammani. Hasan o'rnimas hozir. Yer dumaloq ekan. Shunda charchadim. Gap qo'shsa, gap qo'shsin. Sanga bu yarashib turibdi. Shuning uchun hozir Mana bu makiyajing ham zo'r bo'libdi. Ey, ko'chaga kiradigan kiyovday bo'lib qolsan, ey. Qayerga borasan? Aka, Iltimos, och qoldim. Juda och qoldim, iltimos. Arslon ovqatdan olib berishimiz kerak. Qo'limni his qilmayapman, eshitdim. Kech. Qo'lingni man his qilyapman. Kasalxonada ekanman. Ahvoling yaxshi emasmi? Ahvoling yaxshi. Senikidan ancha yaxshi. Senikidan ancha yaxshi. Aka keling, Dilnoza kuylaymiz. Kechirmaydi. Ey, do'mboq. Qo'rqib ketdi. Qo'rqib ketdim. Do'mboq. Ey! Stop. Ha? Odam chiqib ketdi. Keyingisi. Ostidan bosdim. Keyingisi. Javob. Tashqariga. Вы меня называли. Eng qizig'i shunga грим qo'yamiz. Shu epizodda manga buyursa, qonli. Gapiryapti, ishlab ko'rdi. Hasan gapirdi, aytadi. So'rayapti. Shuning uchun alkashlar xafa ham bo'ladi. Man alkash emasman. Hay, turib. Siz ham o'ylaysizmi? Давай. Chiqing. Давай, davom etamiz. Man lekin Dilnoznikida yutishim shart emas bu urushim uchun. Keling, davom etamiz. Yana Olamizmi? Bo'ldi. Ha, o'yindan qoching. Bo'ldi, huzur qiling. Xo'p bo'ladi. Bo'ldi, xo'p. Gapiryapti. Tamam. Ko'chga qani qarangchi. Mana Aka, 5 kilo. Men qaraman. Biz yaxshi emas, zerikarli gapirib ishlash bilan. Qalay bo'lyapti aka? Mana tosh qo'yib Afzalmi? qo'ying. Tosh. Mana, mana shu yerga. Давайте, olamiz. Olib o'tib ketdi. Aha, aka. Nachilidan orqaga borib o'sha tosh kelgan. 81 13. Bravo. Ovom. Rostdan urma, bu urma. Hop, texnik. Texnik. Крупный ga kelinglar, крупный ga. Texnik. Mashalar san недовольный beramiz. Bostiradi. Hammaga xafa bo'lish yo'q. Bitta mana shu qizga mana shu bo'ladi. Bu mani tarjimon. Esimga tushgan. Qaynapam. Agar buni sinasi ko'rayotgan Siroj nima deb, u yaxshi qiz deb qo'yadi Siroj. Sanga bo'lmaydi deydi, yaxshi qiz deb qo'yadi. Siroj yaxshi bo'ladi. Nasib yaxshi. Ikkitalik ola olamizmi? Ha? Ikkitalik ola. Ham uryapti, ham Sizlar unga o'ynaydi. Gapirib yuboring endi. Mana shunaqa narsalar bo'lyapti qirmizi xonada. Ko'p savol berilyapti, nechta qism, nechta qism deb. Nechtadir qism hali o'zimiz ham bilmaymiz. Nima deysiz shu masalada? Albatta. Qanday ketyapti? Yo'qyapti hammaga. Qanday? Kim yo'qyapti? Eng yoqqanini ayting, o'shani o'ldir. Arslonmi? Samirmi? Serialimiz davom etishi uchun kommentariyaga aktiv bo'ling. Hech qachon unaqa narsalar sizda yo'q. Yo'qotgan bo'lsa ko'rinadi, yo'qotgan bo'lsa ko'rinadi. Shogirdni ahvolini qara, nobagirligi. Nima deysiz? Qochinglar, sen yo'q o'tinglar. Kommentda layk bosib qo'yinglar. Qoch turka, sendan qoch. Yo'q, o'sha bitta berib qo'ysang bo'ldi. Oladi. Oladi. Bir tomondan. Samir. Nafasini qara, sen to'sdingda. O'ldi. Aka, bu yerda nima qilasiz? Yaxshi joydan men turib qoldim. Olaverchi. Siz noto'g'ri turibsiz-da, Shuhrat aka. Man to'g'ri turibman. Qolganini to'g'ri. Sanlar noto'g'ri turibsizlar. Bu yerda video zo'r tushar ekan. Ketdik, kamera. Hozir aka, tayyor. Ketdik. Tashqaridan ovozlarni eshityapsan, urib kelishyapti. Ketdik. Qo'shib qo'yib olgan. Arslon cho'chmanglar, men o'zim aytaman sizlarning kirishlaringizni. Arslonni qo'shig'i ketyapti. Arslon. Ayt. 82 22. Keldi otamni o'g'li. Keldi. Ha, urib kelyapti, dirs dirs uryapti. Dirs dirs uryapti. O. Qilich akam ham shu yerda shekilli. Akim shu yerda. Ketdik. Ketdik. Hey! Hey! Majnun. Majnun! Otamni o'g'illari! Kel endi. Yaxshimisizlar? Kim buni o'yladi? Ha, bola kirishga teplari past kirdingizlar, o'y. Sekin kirdingizlar. Yugurib, san sekinroq kirsang ham nima sancha yugurib kirsin. Oh, voy. Давай, ketdik, kirishdan olamiz endi. Ketdik. Romeo. Majnun! Majnun! Sherdaman. Man shu yerdaman! Otamni o'g'illari! Kel, kel. Man beshikda bo'ldi. Qo'lim yechinglar, tezroq sizlarni quchoqlay. Seni bir bag'rim bossin. Odatda bu o'ylab qo'yardi hammani. Asl o'rni shu hozir. Yerni bo'lib aka. Juda charchadim. Senga bu yarashib turibdi. Shuning uchun hozir Mana bu makiyajing ham zo'r bo'libdi. Ey, go'shaga kiradigan kiyovda yo'q qolsan, e? Qayerga borgansan? Aka, iltimos, och qoldim. Juda och qoldim, iltimos. Arslon, ovqat ham olib berishimiz kerak. Qo'limni his qilmayapman, eshitdim. Kech. Qo'lingni ber. Man dadamni his qilmayapman. Kasalxonada ekan. Ahvoling yaxshi emasmi? Ahvoling yaxshi. Senikidan ancha yaxshi. Senikidan ancha yaxshi. Aka, keling, dondozi kuylaylik. Esingizda bo'lsa, buni Jalolatdek paytlarida Ha. qarzini olib ketganida bir narsani chalib olib ketgan. Ha. Rahmat ukamiz. Qora qo'ysangiz ham baribir mana siz bilasiz. Aka, Dondozi kuylaymiz. Dondozi o'ynaymiz. Ha, mani yetishganmi? man yetishgan? Yo'q. Birinchi do'pposlash. Yaram og'riydi, ko'p o'ldirdi. Rahmat. Hazilmi bu? Bir shapaloq urganda mana bu bizga aytmasdan ishga qilgani uchun. Man, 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 nechiman? Manga aytmasdan ishga qilgan. Man sani akangman. Man sani akangman. Ishkariga birinchi mani chaqirishing kerak. Ishlarga birinchi mani chaqirishing kerak. Yo'q, yo'q, aka menchi? Yo'q, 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 yo'q. E, Siz akasiz. Ha. Lekin man, Ha, lekin man buni Arslon, faqat sen bilan. San urma lekin, san urma, san urma. Chunki man ukamman. Sen urmasang kerak. Akam oldi. Nima qilaman? Ey, yechlaring bo'ldi, hazillashib bo'lsalaring ketaylik. Dadam xavotir olayotgan bo'lsalar kerak. Shu ko'chada mana ish lag'mon qiladi. Aka. Ha. Uyg'ur lag'mon. Yaxshi ketdi. Ha, chiqib ketinglar. Qo'limni ochib. Ketinglar, qaytib kelasizlar. Bunaqa Ey! qilma. Aytdingizlar, bo'pti. Ye shuni. Qo'limni qismayman deyman. Okey, mana buni yesh. Hozir hamma yog'ini qismay qolishim. Shoshma. Ramel. Qilgan ishlaring esingdami? Shu kuyni kelsin. Esingdami? Behazil. Terlab ketganini qarangmi? Tez, qo'l. Sen hazillashyapti. Cho'chimaram, eyvah. Ochib qo'lingni, bo'ldi. O'zi nozik bo'lgan. Yiqilyapti, ikkita yelkasiga kiringlar. Yur. Turgan joyda. Bo'ldi, mana shu yerdan boshlayveramiz. Tochka pochka kerak emas, kelish ketish. Ketdik. Shoshma, shoshma. 7 barobar. 10 barobar. 15 barobar. Qancha desang beraman, ey. Menga qara. Ey! Emasmi? Gapirmaydi. Meni bilmaydi deb o'ylaganmiding? Meni bilmaydi deb o'yladingmi? Yana gapirmayapti. Yana qo'rqmasdan kelib men bilan hamkorlik qilganingchi? Yana qo'rqmasdan kelib, men bilan hamkorlik qilmoqchi bo'lgan. Ey bolakay, o'zingcha mani bilmaydi deb o'yladingmi? Meni bilmaydi deb o'yladingmi? So'z ham topolmayapsan, ha? Men nima qilmoqchisiz o'zi? Sabr. Qizimni joniga qasd qilgan odamni nima qilishi mumkin? Ko'rsatib qo'yaman. Tushingga borib so'gay. Tushingga borib so'gay. Uzoqroq turamiz, o'pishmaymiz. Bu yerdan faqat o'liging chiqadi. Bu yerdan faqat o'liging chiqadi. Ha. Sen bu yerga boshingni silashga olib kelishmagan. Seni bu yerga boshingni silashga olib kelishmagan. Gaplashmaysiz. Yaxshi shunda. Ketsin. Yaxshi. Bo'ldi. Ey, boshqa gaping yo'qmi? Ey, Dumba. Dumba! Yeyishga hatto kalbasamiz ham yo'q edi. O'sha gap qo'shma. Yo'q qo'ymaymiz. Bo'ladimi? Yes, bo'ldi. 84. Kim u? Sen bir iltimos. Yo'lida yurma, shunday? Hozir. Ham tushadi. Ha. Bizga qarachi. Mana shu kartaga shundan oldin. Kadrga qara. Menga xatlar bor. Bonuga xatlarimni berib ol. Mana, точка si mana bu makani, mana bu. Bitta bir o'zi, ha? Basharasini buzib tashlab. Bitta bosib bilan. Nima deysan? Nima bo'lsin? Boringlar. Chiqinglar bu yerdan. Sanga turaveradi, bo'ldi. Давай, давай. Ha, qo'shib turinglar. Aka, Instagramga televizor qo'yib yuborsin. Man osilgan turibman, Temur mana kaltaklayapti. Oxirida. O'zi yutib qo'yapman shuni hozir. Gapiryapti aqlli. Bunaqa birornasi qo'shilib qoladi. Gapingiz. Aktam. Aktam. Saidni tushirib yubor, Saidni. Narsalarga chiqib ketdi. Aa, man o'rtacha maychada Said, Said. Xudo gapirdi.